Олий Мажлис Канучлик Палатаста өткезілген абадаги хукумат саатыда депутатлар, умталым мактаблары ва мактабкече талым ташкилатларыда озықалқат сфаты устудан назарат орнатыш бойча сағылықны сақылаш вазылыги тамандан амалге ашылыоткен ишлер тоғыштаги масаланы мухакима қылдылар. Халқ вакиллердің ушбу масала юзасыдан саволарге Өзбекистан Республикасы сағылықны сақылаш вазыр орынбасары, санитария эпидемиологик осоишталик ва жамоат саломатлиги хизмати бошлиги жавоб берди. Навбатдаги ҳукумат соатида дастлаб депутатлар умумта'лим мактаблари ва мактабгача ta'lim tashkilotlarida oziq-ovqat mahsulotining sifati va xavfsizligini ta'minlash masalasiga e'tibor qaratdilar. Ta'kidlanishicha, o'quvchilar va bolalar uchun ularning yoshiga doir fiziologik ehtiyojlariga muvofiq bo'lgan ratsional oziq-ovqat bilan ta'minlash muhim masala hisoblanadi. Bu yo'nalishda yurtimiz bo'yicha 7 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan 19,5 mingdan ortiq o'quvchilarning antropometrik parametrlari bo'yicha ma'lumotlar bazasi shakllantirildi. Barkamol avlodning har tomonlama sog'lom bo'lib o'sishi va rivojlanishini ta'minlash maqsadida bolalar mahsulotlari xavfsizligi bo'yicha texnik reglament loyihasi tayyorlandi. Shuningdek, deputatlar ta'lim muassasalari xodimlarini ishga olishda bu boradagi ishlarni tashkil etish bo'yicha xabardorligi masalasiga ham e'tibor qaratdilar. Ma'lumot berilishicha, yurtimiz bo'yicha ta'lim muassasalari xodimlarini ishlab chiqarish sanitariyasi va gigiyenik o'qitish yuzasidan innovatsion sog'liqni saqlash milliy palatasi hududiy bo'linmalari tomonidan 2021-yilning 9 oyi mobaynida 35413 nafar maktabgacha ta'lim tashkilotlari va 10210 nafar ta'lim muassasalari xodimlari sanitariya minimum kurslarda o'qitilgan. Hukumat soatida shuningdek bugungi kunda umumta'lim maktablari binosi va sinfxonalarining sanitariya qoida, norma va gigiyena normativlariga rioya etilishi ustidan nazorat o'rnatish borasida olib borilayotgan ishlar haqida ham axborot berildi. Bugungi kunda maktablarda o'qituvchilarga yaratilgan mehnat sharoitlari qanday, ular faoliyatini baholash tizimida qanday yangiliklar joriy etildi? Shu bilan birga ta'lim muassasalarida o'quvchilar uchun yaratilgan sharoitlar talabga javob beradimi? Gap ta'lim sohasi bo'yicha ketarkan, nafaqat deputatlarda balki ko'pchilikda shu kabi ko'plab savollar tug'ilishi tabiiy. Xalq vakillari umumta'lim maktablari o'qituvchilari faoliyatini baholash, rag'batlantirish va moliyaviy qo'llab-quvvatlash tizimi va mexanizmlari hamda mazkur tizimning adolat prinsipi asosida ishlashi va shaffofligini ta'minlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar bilan qiziqdilar. Ma'lumot berilganidek, xalq ta'limi xodimlarini majburiy mehnatga jalb qilish holatlariga barham berilgani tufayli 59 ming nafar pedagog xodimlarining huquqlari himoya qilindi. Ta'kidlangandek, ta'lim berish uchun zarur moddiy texnik bazani mustahkamlash borasida oxirgi 4 yil davomida 134 maktab qurildi. 2965 maktab qayta rekonstruksiya qilingan holda ta'mirlangan. Mazkur maqsadlarga 6.4 trillion so'm mablag'lar yo'naltirilgan. Shuning barobarida 437.6 milliard so'm mablag' hisobiga 3444 umumta'lim maktablariga o'quv inventar, mebel va jihozlar yetkazilgan bo'lsa, ushbu davrda zamonaviy kompyuter bilan ta'minlanganlik darajasi 62.5%ga yetkazildi. Hukumat soatida muhokama qilingan masalalar yuzasidan samarali parlament nazoratini ta'minlashga kelishib olindi.